Birinchi kishidan iborat bo'lgan jinoiy guruh maktabga yaqindagina olib kelingan kompyuterlar va ularning jihozlarini o'mar kelishgan. Muxbirimiz Elyor Gurbayev mazkur hodisa tafsilotlarini o'rganish maqsadida Bektemirga bordi. Bektemir tumanidagi 291 sonli maktabda o'g'irlik jinoyati sodir etildi. Uyushgan jinoiy to'da tomonidan maktabga olib kelinganiga hali hech qancha vaqt to'lmagan kompyuter jamlanmalari va maxsus monitorlar o'marilgan. Maktabda o'tgan yili yoz oyidan buyon ta'mirlash ishlari olib borilayotgandi. Kompyuter jamlanmalari va boshqa bir qator maktabga tegishli moddiy qiymatliklar vaqtincha saqlanayotgan xona jinoyatchilarga oldindan ma'lum bo'lgan. Jinoyat ishi tafsilotlari haqida sal keyinroq to'xtalamiz, ammo maktab oz emas, ko'p emas, 6 milliard 400 million so'mdan ko'proq mablag' evaziga qayta ta'mirlandi, zamonaviy bir ko'rinishga keltirildi. 6 milliard 470 million judayam katta mablag' sarflandi. Agar o'tgan yil qabul qilingan mebellar bilan mana bugungi jihozlarni solishtirgan bo'lsak, sifati anchagina takomillashgan. O'tgan o'quv yilini 43 nafar 11-sinf bitiruvchilari bitirgan bo'lsa, ulardan 76 nafar, ya'ni 54% oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirdilar. Ko'rib turganingizdek, farzandlarimiz mana bugun erta butunlay boshqacha yangi maktabga Shuhrat medali sohibasi, xalq ta'limi a'lochisi Nodira Kenjayeva pandemiya sharoiti bo'lishiga qaramasdan maktab